Salom aziz tinglovchilar. Biz sizlar bilan yana birgamiz. Siz albatta bilasizki, hamma jismlar atomlardan tuzilgan. Yana sizga uning tarkibiy qismlari proton, neytron, elektronlar ham ma'lum. Siz atomlarni juda kichkina deb eshitgansiz. Lekin uning kichikligini biror narsaga qiyoslay olasizmi? Biz uning juda kichkina deb ataymiz. Siz so'rab ko'rishingiz mumkin, axir qanchalik kichkina? Buni tushuntirish uchun savol beramiz. Apelsinda qancha atom bor? Kelinglar, apelsin faqat azot atomlaridan tuzilgan deylik. Bu unchalik ham to'g'ri emas, lekin azot atomlari apelsinda yetarlicha bor. Buni tushuntirish uchun har bir atomni chernika o'lchamida kattalashtiramiz. Bunda apelsin yer shari kattaligigacha kelishi mumkin. Aqlni olish mumkin, ha? Yer sharicha kattalikda apelsin. Yer hajmini apelsin tarkibidagi atomlar sonicha chernika bilan to'ldirish mumkin ekan. Unda atom qanchalik katta? Atom juda kichkina. Bilasizmi nima? Undan-da keyingisi bundan-da qiziqarli. Kelinglar, har bir atomning ichini ko'rib chiqamiz. U xuddi chernikaga o'xshaydi, to'g'rimi? Biz u yerda nimani ko'ramiz? Atom markazida proton va neytronlardan tuzilgan yadro bor. Uning tashqarisida elektronlarni ko'rish mumkin. Endi yadro qanchalik katta yoki kichkina? Esingizda bo'lsa kerak, maktab darsliklarida atomni tasvirlashda yadro juda aniq qilib ko'rsatiladi. Lekin masshtab jihatdan bu katta xato bo'lardi. Demak, bunday chizma noto'g'ri. Unda yadro qanchalik kichkina? Agar atomni chernika o'lchamida deb yadroni izlasak, biz uni topolmagan bo'lardik. Kelinglar, chernikani uy o'lchamigacha kattalashtiramiz. Ikki qavatli uy shaklida sharni tasavvur qila olasizmi? Dahshati. Endi yana bir marta markazdan yadroni izlab ko'ramiz. Bilasizmi nima? Deyarli hech narsa ko'rinmaydi. Yadro o'lchamini aniqlash uchun chernikani futbol stadioni o'lchamigacha kattalashtirish kerak. Endi futbol stadioni o'lchamidagi sharni ko'z oldingizga bir keltirib ko'ringchi. Bu fantastika. Uning markazida shisha shar o'lchamidagi yadroni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Yana nimalardir bor. Miyangizda portlash uyushtirilmasdan avval yaxshilab ko'rib chiqamiz. Keling. U o'z hajmiga proton va neytronlarni va atomning deyarli hamma massasini qamrab oladi. Tashqarida elektronlar to'plami stadion o'lchamida aylanib yursa-ya, savol tug'iladi. Ular orasidagi fazoda nima bor? Qanchalik g'alati bo'lmasin, ular orasidagi fazo bo'sh xolos. Ha, aynan bo'sh. Texnik jihatdan u yerda elektromagnit to'lqinlar bor, maydonlar bor. Lekin moddiy jihatdan baribir bo'sh. Esingizdami, bo'sh hudud yer shari deb tasavvur qilgan apelsinimizdagi chernikada joylashgan. Yana bir narsa, hatto undan-da qiziq. Atomning deyarli hamma massasi yadroda to'plangan. Lekin qanchadir ulushi elektronlarda ham mavjud. Savol tug'iladi. Yadro qanchalik zich? Uning zichligi 4 ko'paygan 10 darajasi 17 kg taqsim metr kub. Yoki 2.5 ko'paygan 10 darajasi 16 funt taqsim funt kub. Bu narsani lekin tasavvur qilish juda qiyin. Mana, nima qilishingizni xohlayman. Tomonlarining uzunligi 1 futga teng bo'lgan kubni tasavvur qiling. Endi oddiy mashina taxminan 2 tonna tosh bosadi. Endi bir o'ylab ko'ringchi. Mana shu qutimizga nechta avtomobilni yadrosigacha zichlab joylash mumkin? Bittami? Bittami? Ikkitami? 100tami? 1000tami? Yo'q, juda ko'p. Naq 6 milliard 200 millionta. Bu sayyoramizdagi odamlar soniga yaqin. Xullas, hamma insonlar shaxsiy avtomobiliga ega bo'lsa va ularning hammasini zichlab 1 futli qutimizga joylashtirsak, undagi zichlik yadro zichligiga yaqin bo'ladi. Kelinglar, boshidan qaytaramiz. Atomlar juda kichkina. Apelsindagi atomlar butun yer sharini to'ldiruvchi chernikalar soniga teng. Yadro tasavvurga sig'mas darajada kichkina. Bor yo'g'i chernikani stadion o'lchamlarigacha keltiring. Yadro bor yo'g'i kichik sharcha, shisha sharcha ko'rinishiga keladi. Xolos. Atomlarda bo'sh fazo bor. Dunyodagi barcha avtomobillarni 1 futli qutiga joylashtirib qo'ysak, yadro zichligiga teng ega bo'linadi. O'ylashimcha, men juda charchadim. Xayr, salomat.